Shermatov Toyir Sotvoldiyevich 1971 yilda Andijon viloyatining Buloqboshi tumanida tug'ilgan. Shermatov Toyir 2010 yilda ishlash maqsadida Rossiya Federatsiyasining Moskva shahriga borib, u yerda Sodiq Samarqandiy, Abdulloh Zufar va boshqa xalqaro terroristik tashkilotlarning g'oyaviy yetakchilari ta'siriga tushib, 2021 yilning oxirlarida Turkiya orqali Suriya davlatining Idlib shahridagi Hayyat Tahrir ash-Shom xalqaro terrorchilik tashkiloti safiga borib qo'shilgan. Huquq tartibot organlari tomonidan olib borilgan surishtiruv tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Shermatov Toyirga nisbatan 2023 yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 155-moddasi 1-qismi, 155.2-modda 1-qismi va 244.2-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli yurtdoshlar, chet davlatlarda turib o'zining radikal, dini ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilish bilan shug'ullanayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.